Assalomu alaykum aziz do'stlar, Tajbas kanaliga xush kelibsiz. Ushbu ekraningizda ko'rib turgan Opel Astra G ishlab chiqqan yili 2007-yil, motor obyom 1.6, korobka передачи mexanik, yurgani 268 000, yoqilg'isi benzin gaz, 4 balon yangi, stiklopodyomli kondisioner ishlaydi, holati zo'r, narxi 49 000 so'm. Telefon nomer ekranda bo'ladi, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Manzili Dushanbe. İkinci maşınımız Opel Hatchback, ishlab chiqqan yili 1997-yil, motor obyomi 1.6, korobka передачи mexanik, yurgani 240 000, yoqilg'isi benzin, gaz qo'yilmagan, holati zo'r, narxi 30 000 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomer ekranda bo'ladi, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Manzili Dushanbe. Uchinchi mashinamiz ham Opel Hatchback, ishlab chiqqan yili 1998-yil, motor obyomi 1.6, korobka передачи mexanik, yurgani 100 000, yoqilg'isi benzin, holati zo'r, narxi 38 000 so'm. Telefon nomeri ekranda bo'ladi, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Manzili Dushanbe. To'rtinchi mashinamiz ham Opel Hatchback, sovushni sotiladi, ishlab chiqqan yili 1993-yil, motor obyomi 1.6, korobka передачи mexanik, yurgani 228 000, yoqilg'isi benzin, gazda yuradi, holati zo'r, narxi 24 000 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomeri ekranda bo'ladi, manzili Xo'jand. Beşincisi ham Opel Hatchback, ishlab chiqqan yili 1993-yil, motor obyomi 1.6, korobka передачи mexanik, yoqilg'isi benzin gaz, holati zo'r, narxi 20 000 so'm, manzili Do'sti. Oltinchi mashinamiz Opel Astra G, ishlab chiqqan yili 2003-yil, motor obyom 1.6, korobka передачи mexanik, yurgani 21 000 km, yoqilg'isi benzin gaz, holati zo'r, narxi 60 000 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomeri ekranda bo'ladi, manzili Dushanbe. Yettinchi mashinamiz Opel Astra Caravan, ishlab chiqqan yili 1997-yil, motor obyomi 1.6, korobka передачи mexanik, yoqilg'isi benzin gaz, holati yaxshi, narxi 34 000 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomeri ekranda,
manzili Dushanbe. Sakkizinchi mashinamiz Opel Zafira, ishlab chiqqan yili 2008 yil, motor obyomi 1.8, korobka передача mexanik, yoqilg'isi benzin, gaz qo'yilmagan, holati zo'r, yangi vagon, hamma tarafi 100% ishlaydi, ov haydash kerak faqat. Narxi 76 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon raqamlari ekranlaringizda bo'ladi. Manzili Pisar. Mashinamiz Opel hatchback, ishlab chiqqan yili 1996 yil, motor obyomi 1.6, korobka передача avtomat, yurgani 198 ming, yoqilg'isi benzin gaz, holati zo'r, narxi 38 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomer ekranlaringizda bo'ladi. Manzili Xo'jand. Mashinamiz Opel hatchback, ishlab chiqqan yili 1995 yil, motor obyomi 1.6, korobka передача mexanik, yurgani 100 ming, yoqilg'isi benzin gaz, holati zo'r, narxi 30 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomer ekranda bo'ladi. Manzili Isfara. Birinchi mashinamiz Opel Astra, ishlab chiqqan yili 2007 yil, motor obyomi 1.9, korobka передача mexanik, motor dizel, yurgani 176 ming, konditsioner, elektropaket ishlaydi, 4 baloni yangi, 1 yilga dokumenti bor, holati zo'r, narxi 46 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomer ekranda. Manzili Xo'jand. Mashina Opel hatchback, ishlab chiqqan yili 1997 yil, motor obyomi 1.6, korobka передача mexanik, yurgani 220 ming, yoqilg'isi benzin, gaz qo'yilmagan, holati zo'r, narxi 36 500 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomer ekranda. Manzili Dushanbe. Keyingi mashina Opel Vectra, ishlab chiqqan yili 1994 yil, motor obyomi 1.6, korobka передача mexanik, yoqilg'isi benzin gaz, gaz baloni tabletka, kraska rodnoy, ikkitalik elektropaket bor, balonlari 80%, holati zo'r, narxi 24 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomer ekranda. Manzili Kalibadam. Thank you.
Keyingi mashina Opel Hatchback, ishlab chiqqan 1995-yil, motor объёмi 1.6, korobka передач mexanik, yoqilg'isi benzin gaz, holati zo'r, narxi 36 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomeri ekranda bo'ladi. Manzili Dushanbe. Beshinchi mashinamiz Opel Astra G, ishlab chiqqan 1998-yil, motor объёмi 1.6, korobka передач mexanik, yoqilg'isi benzin gaz, yurgani 269 ming, 4 tali elektropaket bor, holati zo'r, balonlari yangi, akkumulyatori yangi, narxi 30 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomeri ekranda bo'ladi, manzili Dushanbe. Uchinchi mashinamiz Opel Astra, ishlab chiqqan 2011-yil, motor объёмi 1.6, korobka передач mexanik, yoqilg'isi benzin, gaz qo'yilmagan, holati zo'r, narxi 69 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun telefon nomeri ekranda bo'ladi, manzili Staravshan. Ana do'stlar, videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Videomiz ma'qul kelgan bo'lsa sizlarga kanalimizga rivojlanish uchun like bosib obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr.